testga diqqat qaratsak, asket so'zi bor. Bu past simple formada turganligi uchun yuqoridagi gapda kelgan will'ni would shakliga o'zgartirishimiz kerak. Qoidaga binoan, so'roq gaplarni report qilishda biz so'roq gapni darakib qolipi shaklida yozamiz va olmoshlarni egalariga moslashtiramiz. Ashley asked Susan, A variantda how will o'zgarmasdan qolgan xato, B variantda how would to'g'ri berilgan u, lekin so'roq gap qolipi darak gap qolipiga o'zgartirilmagan, shu sababidan xato. C variantda how they would find her. So'roq gap darak gap qolipiga o'zgartirilgan, we they'ga o'zgartirilgan va her Ashley'ga qarab your'ning o'zgargan formasi hisoblanadi. D variantda esa will so'zi tushib qolgan. Shuni hisobiga to'g'ri javob C variant.